Assalomu alaykum. Men Shamrato Bono, Urganch davlat universiteti xorijiy filologiya fakultetining tarjima nazariyasi va amaliyoti 1-kurs talabasiman. Bugun sizlarga ulug' bobomiz, Sheriyat mulkining sultoni Alisher Navoiy tavalludining 581 yilligi munosabati bilan o'z ijodimdan she'riy namuna taqdim qilmoqchiman. Buyuk turkiylardan buyuk bir meros. Asırlar olovida yonmagan ijod, Navoiy nazmga qo'yganda ixlos, g'aflat bosgan dillarga bo'lgandi najot. Bolalik chog'idan o'rgandi ilm, g'azalu baytga ko'nglini berdi. Najotga aylandi uning qalami, har olgan nafasdan misralar terdi. Lol bo'ldi she'riga ne-ne ustozlar, ilhomin iymondek qalbga jo etdi. Chekkan zahmatlar intihosida she'riyat sultoni nomiga yetdi. Kamtarlik yo'lidan bordi ulug' zot, qalamni do'st bildi, nazmni dildor. Turkiyga dil berib g'azallar bitdi, necha devon tuzdi tullari bedor. Hamsasi 5 olam 5 mo'jizadir. Hikmatga, ilmga to'la bir doston, ulkan bir merosdir biz shogirdlarga. Misralar go'yoki lolazor bo'ston. Madh etdi ishqni Turkiyda Yunon. Bunda nola chekdi osmon u falak. Farhodning faryodi bo'lganda kimdir? Shirin jamoliga lol qoldi zamon. Ishqni navo etdi buyuk Navoiy. Farhod va Shirinni bekam yaratdi. Laylining husniga lol etib qaysni Majnun deya elga nomin taratdi. O'zini Majnunga tenglatar yigit. Laylidek sevguchi yuraklar bisyor, ular deb tebratgan Navoiy qalam, shu erga Alisher ruhi doim yor. Ustozlar duosi yor bo'lgan simo. Asırlar aşsa ham qadirdon suyuk, Sheriyat mulkida Sultan Alisher, shogirdlar nazdida doimo buyuk.